Qadrdonlar, ancha bo'ldi. Mana bugun Qozog'istondan qaytdik. Bugun 19 avgust. Xitoylik qaynotani bor edi. Ketmagan bo'lsa ko'ramiz. 你好，你好，你好，你好！哎呦， Qaynota. 喂喂喂喂！ Qanday? 哎，你好，你好，你好，你好！ Qaynota. 哎，好， Qanday? 好，中午在这吃饭。 Ha, ovqat qilyapsiz. Ya. Ovqat qilyapsiz, ovqat. Qaynota, qaynona yomonligi uchun ovqat qilyapti mana. Ha, qaynota. Ana oldidagi anavi nima edi? Ha, qaynotam boshini yedingiz, qaynona. Mana qarang. Ho, avlodingizdan ichib ko'rmisizlar mana. Qaynota. Gilam yuvdirma xotinga, xotin tengdir oltinga. Ha, qaynim? Ha, bossa. Mumkinmi, doktor? Assalomu alaykum. Ha, Bitta bemor keluvdida, cho'ta sal ahvol og'irmi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi, doktor. Ha, Operatsiya qilish kerakmi? Ha, operatsiya qilish kerak. Lekin u anaqa Bu yashaydiganmi, ketadiganmi? Yashash qiyin, doktor, ketadigan. Ha, unda Doktor, cho'ta не то da. Ovozini olinglarda. Yozishga hol yo'q, u quvvat yo'q, u qanday u tushuntirish qayerdan oladi, doktor? Ya, Holi bormi yo'qmi nima ishim bor holi bilan. Ovozini oling, opam byudjetga ovozini olinglar, keyin operatsiyaga tayyorlantiringlar tez. Bu vrachga qayerda ekan, bir telefon qilaychi. Video vizitda. Vrachga qayerdasan? Uydaman, tinchlikmi? Dadang yo'qmi yoningda? Dadam yo'q aka, nima gap? Nos bersangchi, o'lib ketdik-ku. Bormi nosi? Ha, aka, bor, bor. Buni qarang aka, ovozini qarang, ovozini. Berib yubor. Ha, mang, mang aka. Dadam chiqib qolmayapti. E, aka, aka, bu bor anu qaynonam degan nosdan aka, u juda kuchli aka. Tez tez bo'ng aka, hozir dadam kelib qoladi. Bo'ng, bo'ng aka. Заправка qo'lay. Aka, заправка ni keyin qilasiz. Bering aka, bering. Telefon topay, keyin olaman. Ma, Bo'ng aka. onlayn bo'lib turgan. Aka, dadam kelib qoladi-da. Давай. Hop.